Kim? Ikrombay, ahvollar yaxshimi? He. Uni telefon qilsam, telefonni ko'tarmasam uyda o'zibman. Bag'ana Bahodir bilan gaplashdim. Yanına alamam. Bahodirga uzoqroq ekansan. O, alamam. Nega telefon qildim? Kimda? Asılma. Telefon qilsam ko'tarmaysan telefonni. Aa. Ishlaring yaxshimi axir, balacham? Hammasi yaxshimi axir? O'zing ishlaringdan horma. Biza bilan ham yaxshi bo'laverur. Men yaqinda ko'tarilyapman, xudo xohlasa. Hokimiyatga Türkiye'ye gittim. Hokimning zam bo'lib kiryapman, xudo xohlasa. Vay. Ya galstuk taqib gaplashuv kerakmi sen bilan? Oq ko'ylaklarni kiyib, kostyum chalvorlarni kiyib. Necha kundan beri telefon qilaman, ko'tarmaysan telefonni. Ko'tar telefon qilgan vaqtni. 31 77. Aytma.